qarindoshlar, Sharq Turkiston Surgundi hukumati televiziyasining xabarlar programmasini ko'rishlarini qisman qarshi olamiz. 1949 yılı 10. aydan 1. günü Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkistonni mustamlaka qilgan qora bir kunning boshlanishi. Sharq Turkiston Surgundi hukumati va Sharq Turkiston Milliy Uyg'onish tashkiloti Xitoy Kompartiyasining Junxo Xalq Jumhuriyatini qurib, Sharq Turkiston, Ichki Mong'oliya, Tibetni ishg'ol qilib, mustamlaka va irqiy qirg'inchilik yurgizganligiga, Hong Kongdagi demokratiyaga, Tayvanning egilik huquqiga buzg'unchilik qilish qilmishiga qarshi turish, Xitoyning zulmini oxirlashtirish maqsadida muajiratda yashayotgan Sharq Turkistonliklar va boshqa Xitoy zulmining mag'durlari, inson haqlari faoliyatchilarini 10 ayning 1 kuni namoyish qilishga chaqiriq qiladi. Washingtonda elib berilgan namoyish Oq Saroyning oldida 1 oktyabr tushdan burun soat 11:20dan tushdan keyin soat 1gacha o'tkazildi. Vaqtida qatnashish talab qilinadi. Quad yangi boshliqlar yig'inida Biden Avstraliya, Hindiston, Yaponiya bilan erkin va ochiq tinch okean barpo qilishni umid qilganligini bildirdi. Avstraliya bosh ministri Scott Morrison 4 erkin demokratik davlatning kuchli, muqim, taraqqiy qilgan rayon barpo qilish uchun tirishayotganligini aytdi. Yaponiya tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi suhbatda Suganing Xitoyning dengiz masalasidagi qat'iyligi, Hong Kongdagi, Sharq Turkistondagi inson haqlari dafsanchiligidan qattiq andish qilganligini aytdi. Biden Rossiya va Xitoyning diktatorligiga qarshi demokratiyaning o'zining kuchiga muhtoj ekanligini isbotlashda Quadning harakatga kelishi kerakligini ko'rsatdi. Biden mushu haftaning beshida Amerikaning dunyoga 500 milliondan ortiq vaksina iyon qilganligi to'g'risida va'da berdi. Hindiston 8 millionlik John and Johnson vaksinasini eksport qilganligini aytdi. Yana bir muhim nuqta shuki, 4 davlat rahbarlari pat arada o'tkazilgan Glasgow klimat boshliqlar yig'inida 2050 yilga borganda bulg'ama qo'yib berish planini nolga yetkazishni maqsad qilganligini aytdi. 4 muhim xizmat sohasida Quad rahbarlari 2030 yilgacha dengiz transportida bulg'ama qo'yib berishni azaytish uchun xizmat guruhi tashkillab, Los Angeles, Bombay, Sydney va Yokohama qatorliq muhim portlarda o'zaro moslashganligini aytdi. Amerika oldingi hafta Avstraliya va Angliya bilan sezgir yadro texnikasini o'rtoqlashishni o'z ichiga olgan yana bir ittifoq AUKUSni e'lon qildi. Morrison Quadni intayin amaliy tashabbus, erkin, majburlashdan xoli rayon qurishning bir qismi dedi. Prezident Joe Biden va Avstraliya, Hindiston va Yaponiya rahbarlari juma kuni birlikda muqim, ochiq va demokratik Hindi tinch okean uchun hamkorlashganligi to'g'risida va'da berib, biz qonun bilan idora qilish, talash tortishlarni hal qilish, demokratik qimmat qarashda chong turamiz, erkinlikni qo'g'daymiz dedi. Sharq Turkiston Surgundi hukumati va Sharq Turkiston Milliy Uyg'onish tashkilotining yetakchiligida Uyg'ur va boshqa qo'llab-quvvatlovchi yo'ldoshlar Quad rahbarlarining uchrashish yig'ini asnosida 24 sentabr Oq Saroyning oldida namoyish o'tkazib, Avstraliya, Hindiston, Amerika, Yaponiyadan iborat 4 davlat rahbarlarini Xitoyning zolimligi, Sharq Turkistondagi zulmini to'xtatishga, Sharq Turkistonda yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi harakatga o'tishga chaqiriq qildi. Xitoy tajovuzchilarining Osmosiya irqiy qirg'inchilik siyosatining ro'yi bo'yicha nishonlab qo'lga olgan nurg'ulg'an Uyg'ur savdogarlarining biri bo'lgan G'ulji shahridan 45 yoshli Yoqub Hoji 2018 yili G'ulji shahridagi bir masjid selishga va bir diniy zotning uy selishiga pul iyona qilganlik uchun oshqin deb qaralinib tutqun qilingan. Yoqub Hoji qo'lga ilinishdan burun uy mulk tijorati va eksport ishlari bilan shug'ullangan. O'rta Osiyoda yashaydigan Yoqub Hojining do'stining bergan ma'lumotidan qaraganda 6 sentabr Xitoy tajovuzchilarining turma xodimlari Yoqub Hojining jonsiz badanini cho'ng aksiga topshirib bergan. O'lim sababining qizitmasining haddidan ziyoda o'rlab ketishdan bo'lganligini aytgan. Yoqub Hojining ekipti sesib parchalanib ketgan. G'uljidagi yerlik amaldorlar va soqchi xodimlari Erkin Osiyo radio stansiyasining muxbiriga Yoqub Hojining turmada o'lganligini aytgan bo'lsa-mu, o'lish sababini aytmagan. Millatim, siz Allohning oldida og'ir gunohkor. Siz dinni o'limga hukm qildingiz. Dualarınız Allah'ını mesxir qilish bilan barobar. İbadetleriniz Allah'ını avara qilishdan boshqa narsa emas. To'g'ri, namoz o'qing, Ramazon tuting. Ammo eng chong ibodat kurashdir.
Men sizga qurtulishning dushmanlar bilan urush qilishda ekanligini bildirmoqchiman. Zaminimizni ozod qilish bizning g'oyamiz va Allohning amri. Bu amrga itoat qiling. Şifrimiz o'lguncha dushman bilan urush qilish bo'lsin deydi Kavkaz qahramoni Shayx Shami. Sharq Turkiston xalqining jiddiy vazifasi Sharq Turkistonni besib olgan tajovuzchi Xitoylar bilan kurash qilib, Sharq Turkistonni mustaqil qilishdan iborat. Bizning har qanday suhbat va sabliq so'rovlarimizda Sharq Turkistonni mustaqil qilishdan iborat bu ulug'vor g'oyani markaz qilgan holda suhbat va sabliq ilib berilishi, harakatlanishga chaqiriq qilinishi, diqqat tema boshqaga yo'tkalmasligi, mablag' va kuch mustaqillik ko'rish uchun beg'ishlanishi lozim. Hurmatli ko'ruvchilar, xabarlarimizni ko'rganlar uchun ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.